Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes chers étudiants. Est-ce que vous apprenez le français le plus vite? Est-ce que vous lisez le plus vite? Oui, que vos camarades. Alors aujourd'hui, on va apprendre comment comparer toutes les activités que vous faites et comment vous réalisez. C'est pour ça on apprend les degrés de comparaison des adverbes. Assalomu alaykum fransuz tili ixlosmandlari. Siz fransuz tilini hammadan tezroq o'rganib ketyapsizmi? Siz sinfdoshlaringizdan ancha olg'a ketib qoldingizmi? Bugun esa biz siz bilan aynan shu harakatlarni solishtirishni o'rganamiz va bugungi mavzuyimiz bu degré de comparaison des adverbes, ya'ni ravishlarni qiyosiy darajalari. Hozir esa siz o'zbek tili grammatikasini yodingizga soling va solishtirib keting. Le comparatif et le superlatif des adverbes en français. Ya'ni ravishlarda qanaqa qiyosiy darajalari mavjud? Esingizga solingchi va fransuz tili bilan solishtirib ko'ring. À quoi sert le comparatif et le superlatif des adverbes? On utilise le comparatif et le superlatif de l'adverbe pour établir une comparaison entre différentes personnes et choses. Il y a trois types de comparatifs: supériorité, égalité, infériorité. Yani, esingizga tushdi, to'g'rimi? Demak, bizda qanaqa oddiy daraja bor, fransuz tilida bu pozitiv deyiladi. Qiyosiy bu komparativ va superlativ bu orttirma daraja, to'g'rimi? Va buni biz nima uchun ishlatamiz? Albatta, bu ikkita harakatni demak bajarayotgan darajasini bir bilan solishtirish uchun yoki kimdir orttirma darajada juda ham zo'r, hammadan zo'r bajarayotganini bildirish uchun ishlatamiz. Fransuz tilida ham bu aynan shunaqa. Va bilsanglar, masalan, komparativ darajasida bizda superiorité, égalité va infériorité ham mavjud. Xuddi o'zbek tiliga o'xshab. Superiorité bu demak kimdirdan yaxshiroq qilsa, égalité tenglik bo'lsa va infériorité aksincha yomonroq. Hozir buni demak batafsil qarab chiqamiz. Le comparatif. Qu'est-ce que le comparatif? Le comparatif est le premier degré de comparaison. On le forme grâce aux structures plus que comparatif de supériorité, aussi que comparatif d'égalité, moins que comparatif d'infériorité. Voilà quelques exemples. Claire court plus vite que Marie. Marie court aussi vite que Chloé. Chloé court moins vite que Claire. Ya'ni ko'rganingizdek biz harakatni bir-biri bilan solishtirdik. Claire court plus vite que Marie deganimizda, ya'ni Claire plus, ko'proq, plus ma'nosi ko'proq, ya'ni tezroq yugurar ekan. Vite bu tez, ravish va uni yana biz demak solishtirganda ko'proq tezroq qilishini bildiramiz. Shunchaki tez emas, tezroq. Ikkinchi misolimizda Marie court aussi vite deymiz que Chloé. Ya'ni xuddi bir xil darajada aussi vite que va moins vite que deganimizda bu aksincha, ya'ni sekinroq yugurar ekan. Fransuzlar e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'pincha masalan bilasizlarki ijobiy sifat yoki ravishga aksincha masalan shu moins so'zini qo'shib gapirishni afzal ko'rishadi. Masalan, vite bu tez so'zi sekin deyish o'rniga, sekinroq deyish o'rniga kamroq tez deb gapirishni afzal ko'rishadi. Shu aynan shuni demak tanlashadi. D'accord. U qo'shimchadan oldin qo'yiladigan plus, ya'ni plus, ko'proq, moins, kam, aussi, shuningdek, to есть ya'ni teng degan ma'noda qo'shimchalarni yordamida yasaladi. Mana yana bir nechta misol sizlarga. Tu lis plus lentement qu'elle. Ya'ni sen undan sekinroq o'qiysan. Tu parles moins bas qu'elle. Siz ularga qaraganda balandroq gapirasiz. Ya'ni ko'rasizlarmi, yana xuddi shunaqa ba degani past degani kamroq past, kamroq jim degan ma'noda beryapti. Masalan, balandroq demayapti-da, aksincha
bu ravish tanlayapti. Tu chantes aussi bien qu'elle, ya'ni xuddi bir xil yaxshi kuylaysiz. Endi superlativga qarab ko'raylik. Qu'est-ce que le superlatif? Le superlatif est le plus haut degré de comparaison. Il présente la propriété à son plus haut ou plus bas degré par rapport à tous les objets de la même classe. Il le forme grâce à la structure le plus, le moins. Et voilà un exemple. Claire court le plus vite. Yani o'sha orttirma darajani biz ravishlarda qanaqa yozib ekanmiz? Demak, biz aynan ko'proq, eng ko'pligini bildirmoqchi bo'lsak, ya'ni orttirma-ku, to'g'rimi? Le plus derkanmiz, chunki ravish bizda har doim mujskoy rod, ya'ni maskulin bo'lgani uchun faqatgina le plusni tanlayotganmiz va yoki le moins, eng kam, eng ko'p yoki eng kam. Masalan, Claire court le plus vite, eng tez yuguradi desak, aynan le plus vite ishlatar ekanmiz. Endi u qiyosiy darajaga o'xshash qo'shimchalar yordamida yasaladi, ya'ni plus va moins. Ya'ni xuddi o'sha qiyosiy darajada ishlatilgan qo'shimchalarni ishlatar ekanmiz, lekin ular oldindan bundan oldin ta'kidlab ketganimizdek, le, ya'ni mujskoy rodga aniqlovchini qo'yar ekanmiz, ya'ni artiklni. Il lise le plus lentement. Mana sizlarga yana bitta misol. Et maintenant une question. Quels sont les comparatifs et superlatifs irréguliers? Ya'ni bilasizlarki, har bitta qoidada albatta mustasnosi bo'ladi va albatta ravishlarda ham demak shu komparativ va superlativ shakllarni irregulierlari ham bor. Bu qaysilari ekan hozir sizlar bilan bilib olamiz. Birinchisi bu beaucoup, ya'ni ko'p ravish. Buni juda ham yaxshi bilsanglar kerak. Merci beaucoup masalan ishlatamiz. Bu ravish juda ko'p ishlatamiz. Lekin buni qiyosiy darajasi plus que bo'ladi va demak orttirma darajasi eng yaxshi ma'nosida le plus deb ishlatamiz. Mana qarang, masalan, il lit plus que vous yoki il lit le plus deb aytishimiz mumkin ekan. Yoki mana yana bitta ravishimiz bu peu ravishi, aksincha bu demak antonimi, bu kam degan ma'noni beradi. Demak uni ham taqqoslash darajasi bu moins que bo'ladi va eng kam degan ma'noda le moins bo'ladi. Masalan, il lit moins qu'elle. C'est lui qui lit le moins deb ishlatishimiz mumkin. Undan tashqari bien demak ravishi bor, ya'ni yaxshi degan ma'noda. Uni masalan maxsus shaklga ega u ham bu mieux que degani yaxshiroq, ya'ni bu qiyosiy daraja. Et le mieux bu barchadan yaxshi degan bu o'sha orttirma darajada. Biz aynan bienni shunaqa ishlatamiz, ya'ni plus bien qilib ishlatmaymiz. Va masalan boshqa qo'shimchalar moins aussi bilan biendan taqqoslash darajasi qoida bo'yicha tuziladi. Masalan, tu le connais mieux que moi, ya'ni mendan yaxshiroq. Tu le connais le mieux. Yoki masalan, tu le connais aussi bien que moi. Unda demak bu ham xuddi o'sha hamma ravishlar bo'ysunadigan qoidaga bo'ysunadi. Bu aynan o'sha plus o'rniga biza plus bien demaymiz-da, aynan mieux deymiz. Lekin aussi bilan mo'inda biz xuddi shunaqa moins bien, aussi bien deb ishlatib ketaveramiz. D'accord, mana ozgina mashq bajaringlar. Exercice numéro 1. Mana sizlarga bir nechta demak gap qo's ichida aynan ravishlar berilgan. Bu gaplarni tarjima qilib o'ylab ko'ringlar. Aynan bu yerda qaysi darajani ishlatish kerak? Masalan, Jean a dormi jusqu'à 10 heures. Sa sœur Mathilde était déjà levée depuis 1 heure. Il a dormi, mana bu ravishimiz, longtemps que sa sœur. Ya'ni bu yerda ma'no bo'yicha qaysi darajani qo'ygan yaxshi? Sans plan, il est difficile de ne pas se perdre. Avec un plan de la ville, on trouve son chemin facilement du monde. Ne t'inquiète pas, elle conduit très lentement.
Je comprends mieux comment fonctionne ton nouvel ordinateur. Il s'utilise simplement que l'ancien. C'est urgent. Contactez-moi rapidement possible. hozir esa bu yerda videoni to'xtatib turib, demak mashqni bajaring va keyin esa qayta yoqib o'zingizni tekshirib oling. Kelishdikmi? Endi javoblarni qaraymiz va o'zingizni tekshirib ko'ring. J'en ai dormi jusqu'à 10 heures. Sa sœur Mathilde était déjà levée depuis 1 heure. Il a dormi plus longtemps que sa sœur. Ko'rasizlarmi, bu yerda aynan biz uni opasi bilan solishtiryapmiz. Shuning uchun biz aynan qiyosiy darajani ishlatdik. Plus longtemps. Simple et le difficile. Bu gapimiz esingizda bor. Mana bu yerda biz on trouve son chemin le plus facilement du monde. Nimaga? Chunki eng oson degan ma'noda degan ishlatganimiz shu, aynan shu ma'noni berayotgani uchun biz aynan orttirma darajani ishlatdik. Ne t'inquiète pas, elle conduit très lentement. Ya'ni bu yerda o'sha pozitiv darajasi o'zi yetarli. Shuning uchun bu ravishni aynan shunaqa ishlatganmiz. Je comprends mieux comment fonctionne ton nouvel ordinateur. Il s'utilise plus simplement que l'ancien. Ko'rasizlarmi, har doim que bor, demak bu sizlarga belgicha. Que bo'lsa, bu har doim biz solishtiramiz. Va yana bitta gapimizda, c'est urgent, contacte-moi le plus rapidement possible. Bu juda ham demak muhim-da. Juda ham tez orada menga ulangin. Shuning uchun albatta bu orttirma darajada. Iloji boricha tezroq degan ma'noda. D'accord. Encore un exercice, yana bitta mashqni bajaramiz. Xuddi shunaqa demak daftarlaringizga bu mashqni ko'chirib oling va kerakli demak darajaga qo'yishga harakat qiling. Bu mashqimiz aynan maxsus shaklga ega bo'lgan ravishlarga bag'ishlangan. Masalan, bu yerda ko'rgandek, bien, mal, souvent shunga o'xshagan ravishlarimiz ishlatilgan. J'aime regarder le sport à la télévision, mais ce que j'aime encore, c'est faire du sport. Le football est le sport auquel je joue. Mal. Dans ma famille, nous chantons tous vraiment très. Si l'on compare, je pense que mon père chante que ma mère. Que et ma sœur est vraiment celle qui chante. Souvent, de tous mes amis, je vois Pauline. Mais ces 2 derniers mois, j'ai vu Géraldine que Pauline. Alors que d'habitude, je ne vois pas Géraldine. Yani bu yerda ham o'ylab ko'ring. Mana yana bir nechta sizlarga demak gaplar. Beaucoup bilan. Les enfants ont aimé aller au zoo. Ce qu'ils ont aimé, ce sont les tigres. Les enfants ont vraiment aimé les tigres que les autres animaux. Va oxirgi topshirig'imiz bu peu bilan, aynan peu ravishi bilan. Au dernier test, David a fait des fautes, mais Quentin a fait des fautes que David, de toute la classe, de toute la classe, Quentin est celui qui a fait des fautes. Hozir bu mashqni bajarishga harakat qiling. Keyin esa bu videoni ko'rishni davom ettiring. Hozir esa biz sizlar bilan javoblarni qaraymiz, o'zingizni tekshirib ko'ring. Ko'rganingizdek, j'aime bien regarder la télé, dedi, ya'ni uni yoqtiraman. Bu pozitiv darajasi. J'aime encore mieux, ya'ni undan ham ko'proq deyapti. Le football joue le mieux, eng yaxshi. Yoki malda ham qaranglar. Vraiment très mal, lekin ko'p bo'lgani uchun plus mal que ma mère va opasi masalan eng yaxshi aytarkan, eng yomon aytarkan, le plus mal. Endi keyingi gaplarimizda souvent ravishi, ya'ni tez ravishi, le plus souvent eng ko'p ko'rarkan, Polinni uchratarkan.
Endi solishtirganda nimada plus souvent que ishlatdi. Ya'ni Geraldine Paulinedan ko'proq ko'ribdi oxirgi 2 oyda. Alors que d'habitude je ne vois pas souvent Geraldine. Ya'ni bu yerda biz pozitiv darajasini saqlab qoldik. Beaucoup de esa les enfants ont beaucoup aimé aller aux zoos. Ya'ni juda ham yaxshi ko'rishadi, bu pozitiv. Endi le plus, ya'ni eng ko'p yaxshi ko'rgani bu nima ekan? Bu aynan yo'lbarslar ekan va ko'ni ko'rganimizda, masalan, le tigre que les autres animaux, ya'ni boshqa hayvonlarga qaraganda aynan yo'lbarslarni ko'proq yoqtirishdi. Shuning uchun biz qiyoslayapmiz. Plus aimé deymiz. Va peu de David a fait peu de fautes. Kam xato qilibdi. Moins de fautes que David, ya'ni kamroq solishtiryapmiz va Quentin est celui qui a fait le moins de fautes. Ya'ni eng kam xato qilgan ekan. Demak, men o'ylaymanki, sizlar bu mashqlarni juda ham to'g'ri bajardinglar. Agar namoda xato qilgan bo'lsanglar, unda yana qayta demak bajarib ko'ringlar va o'zinglarni sinab ko'ringlar. Va qanaqadir savollaringiz yana paydo bo'lgan bo'lsa, buni albatta izohlarda yozib ketishni unutmanglar. Hozir esa men sizlarga au revoir deb qolaman. Madame Lucia.